Hammaga salom do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda yana men Diablo do'stlar, obunachilar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda men Diablo kanaliga yana qaytdim do'stlar. Avval bir video qo'ygandim, shorts video, agar ko'rgan bo'lsanglar. Diablo kanali endi yuritilmaydi. Bu kanalning o'rniga boshqa kanal ochamiz deb qo'yganim, lekin chuchvarani xom sanabman hozir akalar. Men yana shu kanalga qaytdim. Buning uchun bizning do'stlarimiz Backcraft va Redderga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Do'stlar, men nima uchun kanalga qaytdim? Yana oldingi kunlarni eslab bir shunday qilib bu rubrikamizda men o'rmonda qolib ketganman va zombilar bor. U zombilar kechasi chiqadi. Hozir ham yurgan bo'lsa kerak. Men shu joyda bitta qishloqning chekkasidagi uyda omon qolishim kerak. Короче, birinchi bo'lib ko'rib chiqamiz uylarni. Aytgandek, do'stlar, men sizlarga so'z beraman, erkak chekib, avvalgi Diablo YouTube kanali a'zolarini yana o'yinga qaytaramiz. Boshidagi 2-3 video ularsiz o'tsa, uzr sizlardan. Boshida 2-3 videolar ularsiz o'tadi va oxiri baribir Diabloning eski a'zolarini yana qaytaramiz. Mana shu gapimga javob, masalan, Backcraft aniq qaytish nasib bo'lsa-da endi. Mana bu короче bu o'yinni Backcraft bilan qurib chiqdik va mana bu kuchuklar Backcraftga, bular esa meniki bo'yinbog'da farqi bor. Meniki mana unaqa to'q ko'k rang, bunga oranj rang. Xo'p, bizni bazamizda Galem qo'riqlab turadi. Biz esa qani bir ovga chiqib kelamiz. Hozir menda oziq-ovqatlar yo'q. Mana bu polizdan olishim kerak va tirik qolish uchun yarim kechasi qishloqqa borib kelaman. Yarim kechasi hozir borib kelsam ham bo'ladi. Mana bu ferma. Fermada mollar, qo'ylar bor, polni. Bular oziq-ovqat tugab qolgan payti kerak bo'ladi allaqachon. Tugab qolgan oziq-ovqat. Xo'sh do'stlar, birinchi bo'lib bizani reja ovqat topib kelish bo'ladi. Или maksimalniy uron ko'tarish kerak, o'lib qolmasdan. Уже men jonim keta boshladi. Ketdik bo'lmasam ovga chiqib kelamiz. Opa, sigir bizga kerak bo'ladi. Ana oldik. Sigir bizga kerak bo'ladi. Do'stlar, obunachi, nimaga hali ham telefonda video chiqarayotganimga qiziqayotgan bo'lsanglar, men kompyuterda streamlar qilib turaman. OBS uстановка qilib, uni qanday qilib streamga ulashni bilmayman. Tez orada PK Minecraft PK или PUBG PK, keyin CS2 o'yinlaridan ham streamlar bo'lib qoladi. Buni kutinglar. Ha akalar, shunday. Ili yaqinda web kamera olmoqchiman. Bu web kamera bilan men o'zim yuzimni ko'rsatib, bemalol streamlar sizlar bilan birgalikda chatlar qila olaman. Aytgandek akalar, o'sha konkurs hali ham davom etyapti. O, go'sht. Konkurs insof bilan olamiz, go'sht ham. Konkurs hali ham davom etyapti do'stlar. Endi eshitayotganlar uchun, qanaqa konkurs bu deganlar uchun, xullas 1000 ta obunachi bo'lsam, qachongacha? Xo'p, sanasini uzaytiramiz. 2026-yilgacha emas. Shu где-то 2026-yilni fevral oyigacha 1000 ta obunachiga erishsak akalar, men PUBG o'yinchilari uchun o'zim UC sovg'alarini qo'yganman va bitta RP sovg'asi qo'yganman. O'sha kuni stream qilaman. 1-fevral kuni stream bo'lib o'tadi. Agar 1000 ta obunachiga erishsak, o'z streamda o'sha sovg'alarni tarqataman. U random tanlab olinadi, kim nimani yutgani. Xo'p, biz oziq-ovqatlarni olib keldik va biz mana bu joyga qo'yishimiz kerak. Aha. Bo'ldi, endi ketdik.
Vovullama. Vovullama deyapman men senga. Jim zombilarni o'zingga tortasan. Ehtiyot bo'lib o'ynash kerak. Bu avvalgi videolardan ancha qiyin video bo'ladi. Hozir menga daraxt kerak, daraxt. Daraxt. Xo'sh. Uron ko'tarish kerak, maksimalni kech kirguncha ham. Ketdi. Yo'lda nimani ko'rsa ovlashimiz kerak. Hozir menga ovlash oson bo'lish uchun o'rgimchak kerak va men o'rgimchakni topishim kerak. O'rgimchak ko'pincha o'rmon tomonlarda bo'ladi. Opa, mana. Ovlash osonroq bo'lish uchun menga o'rgimchak kerak hozir. Aha. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? O'rgimchak qidiramiz endi. Opa, qo'y. Qo'y. Tak. Opa, aha. Tak, ketdik. Yaxshigina o'ron yig'ilyapti. Men yo'llarni eslab qolishim kerak. Qayerda nimalar bor? Tak. Bizga hozir o'rgimchak kerak. Bu g'orlarga kirish vaqti xato ish. Chunki g'orlarda bilasizlar zombilar juda ham ko'p. Va kech kirganda mazamizni qochiradi. Kech kirguncha uyga qaytib bormasak. Bu tomon o'sha qishloq. Men o'rgimchak qidiraverman. 3 ta o'rgimchak ipi ili cho'p kerak. Daraxt ham chopishimiz kerak ekan hali beri. Mol. Uron ham ko'tarishimiz kerak maksimalni. Shu o'yinni o'zida bir 10 uron bo'lib qolsam juda yaxshi bo'ladi. Tak. Bu tomonlarda hech narsa yo'qmi deyman? Bitta ham mob spawn bo'lmaganmi? Mana bu narsa uroni bizga vaqti kerak emas. Xohlasam ham, xohlamasam ham. Go'day, boss desam bir laqchayib o'tiradi-ku menga qarab. Mana qara, senga gapiryapman men. Urgandan keyin bosmaysanmi, ukam? Davay, mana qo'ylarni urish kerak. Aha. Bos, ukam, bos. Malades, ukam. Birinchi bo'ladi. Tak, hozir menga yana menga kerak o'rgimchak topish kerak. O'rgimchak kechasi bo'ladimi deyman. Ana. Jo'jalar. Bos, ukam, bitta terib chiqqan. Xo'p. Qara, ukam. Ukam, menga qara. Senga aytyapman, menga qara. Eshityapsanmi? Qara. Bunday uraman, bos davay. Lo'qmisan, ukam? Day, qara. Yana bir marta tushuntiryapman men senga. Bos day. Malades. Malades, ukam. Masa. Ketuvlarni ovlaymiz. Bitta. Buni ovlab tursin. Minecraft telefon versiyasi anchagina qo'lim chiqib ketgan meni. Bu tomonda bitta jo'ja qolib ketdi-yu. Bizga hozir kerakli narsa, eng keraklisi bizga hozir o'rgimchak bizga kerak. Sigirlar. O'ron ko'taramiz, davay ketdik. Brachka yetib kelolmaganini olimga spawn ham bo'lyapti. Oho, jackpot-ku bular 3 tagina. 3 ta mol, 3 ta ho'kiz. Pechka yasab hozir pishirib olsak ularning go'shtini. Voy. Quyosh botyapti, tezroq borish kerakmi? Quyosh botyapti, tezroq qarorga bormasam keyin men gazim beradi, zombilar chiqib qoldi. Brachka, yur. Tezroq borish kerak-da. Agar ana shu quyosh botguncha men bazaga yeta olmasam, bo'ldi, tamom, men o'ldim degani.
Chunki kechasi вообще zombi ko'payib ketadi. Tim bo'li creeper mana shunaqa mayda chuydalar bilan birga. Voy, botmay tur endi. Nimaga ham bu yerga keldim men o'zi? Quyosh botyapti. Yugur. Вообще parkurlar qilib o'tib ketaman-ku men bu yerda. Voy, bekor keldim-da bu tomonlarga. O'sha yerlardan qidirsam bo'lmasmidi men? Kechqurun tushdi. Voy, ana zombi. Mana zombi. Voy. Chiq. Qoch. Qishloqlardan birorta uyga bekinamanmi deyman-da. Men qishloqqa keldim, короче, men. Qo'y, qalaysan yaxshimisa? Xo'p, qishloqlar hozircha notinch. Mana zombilarning go'shini qaranglar, hozir ertalab zombilar вообще ko'p chiqqani shu yerdan bilinadi. Voy, zombilar pastda. Tezroq yetib olishim kerak. Bazaga oz qoldi. Ukam, yur. Voy, zombi go'shin yeb boryapman men. Xudoga shukr, yetib keldikmi? Ker ukam. Xudoga shukr. Men o'yladim shu joyda o'lib ketamanmi deb o'yladim men. Qani. Yo, bismillah. Steak. Bu zombi go'shtlar xatab zaxiraga olib qo'yamiz. Man to'xta, mana uni yasab bo'lmaydimi? Mana oldik, mayli, qo'ydi, yungi. Menga verstak ham kerak-a, menga. Ko'chaga chiqib yana chiqib kelishim kerak ekanda ko'chaga. Men taxtalarim yo'qmi? Taxta ham yo'q-da, ko'chaga chiqib kelishim kerak. O'lay, qo'rqitib o'rding, plos. Jon to'ldiramiz. Ukam, sen menga unaqa qarama. Ukam. Men o'zimni ishimni qilaman, sen mayli yur men bilan. Shu atrofni tozalaymiz. Asta-sekin. Verstak uchun men shu daraxtni olishga qaror qildim. Atravleniya bo'ldimda zombi go'shini yeb. Ketdi. Ukam nima qilib o'tiribsan? Tashqariga chiqmay, men senga tushuntirdim-ku. Bu men o'limimni kutyaptimi deyman-da, bu yaxshi. Ha, malades. Gapga tushunigani ham xatya. Aha. Hozir menga verstak kerak. Men bitta bundan olamiz. Xo'p, mana yerga qo'yamiz verstakni. Yungdan olib bo'lmaydimi hech narsa? Ip olib bo'lmas ekanda, lekin ipdan yung qilsa bo'ladi. Bu nima qilyapti? Xo'sh. Men o'zim ham hech narsa qila olmayman buni. Yo'q, hech narsa qilib bo'lmas ekan. Siljib tur. Nima bo'lsa bo'ldi, hozir to'g'ri borib. Voy. Mana ol. Voy. Tezman, men yerda yopmasam bo'lmaydimi? Hozir kelib o'ldirib ketadi men zombilar. Ukam o'tirsam. Tez borib yopmasam bo'lmaydimi? Zombi bolasi kirib qolsa tamom, men unga hech qanaqa nima bera olmayman. Nima bo'lyapti uni? Yonyapti. Yonyapti. Ukam? Xudoga shukr bu. Nima bunday? Qani. Bitta yetsa kerak menimcha. Ana. Zo'r bo'ldi bu. Kelyapsanmi? Hozir tashqariga chiqamiz.
bitta zombilarni o'ldirib ketdi davay. Maksimal lani topishga harakat qilamiz. O'rgimchak topishga harakat qilamiz. Ukam yur. Creeper. Creeper. Ur gazini ber ukam. Mana o'libgina begilasan, ur mana creeperni. Unga o'zim o'rgatmasam, uni urish kerak. Qoch. Mana. Ketdi. O'rgimchak qidiramiz. Mana karosh tashlandi qishloq va zombilar. Bu yoqqa kelay. Birga bir kelsan, любойga javob beraman. Bos ukam mana uni. Bos ukam bitta gazini ber uni. Молодец, shogird. Men senga o'rgatdim. Day. Bos. Menga o'zim javob berib tajman. Tak, hozir menga. Mana o'rgimchak. Skelet yuribdi-da. Ey! Salomat. O'rgimchak yana bitta ko'rgandek bo'ldim o'sha yoqdan turib. Ha, mana. Kakras 3 ta bo'ldi, ketdi bu yog'iga. Endi meni ikkinchi topadigan narsam bu tosh. Tosh topishim kerak men. Voy. Itim qani meni? Men kuchukcham qani? Men suyukli kuchukcham. Ma'lum. Nima qaytib kelmayapti? Mani itim qaytib kelmayapti chota. Turqinga uray seni o'lin deb xavotir olib o'tiraman. Nima qilib o'tiribsan bu yerga? Bo'q bormi bu yerga? Yo'qol bu yerga. Bosh homiy bu yerga. Mana. Bu bir o'jiz kinoda ekanda, bu o'zidan o'zi spawn bo'lib qolaverar ekan, oldimga bir odamni qo'rqitib bir zombi kelyaptimi deb o'ylab qovushaqay. Buyun. O'jiz kinodan farqi yo'q buni. Minecraftda aytib o'yin deydiganlar bor, o'shalarga aytib qo'yinglar. Xo'p, men dastajeniyani bajarishim uchun menga yana men olib kelgandim-ku. Qayerga qo'ydim men? Ha, mana yerga qo'ydim men. Bo'lgan bir sandiq bo'ldi-da. Qani qochsi, bu yerdan. Voy aplos, voy maras. Voy maras. Sen hali meni itimni o'ldirdingmi? To'xta-da, joyingga qottasan. Sen hali meni kuchugimni o'ldirdingmi? Sen meni sevimli kuchugimni o'ldirdingmi? Nima, meni urmoqchimisan? Ha, undan ko'ra bo'ynimdan ushlab bo'g'ib qo'ya qol. Ovozingni gapirma. Men gapirgan paytda pastga qara. Bo'ynini egib. Sen qo'shingga bit tushigar bunaqa kelgansan. Tufu senga. Kulikdan. Mana kuchugim o'ldirdi bu. Maras. Floss. Qani endi men kamonni o'q yasashim kerak. Hozir menga pat bilan tosh kerak ekan. Maras. Ukam. Sen Bobik yur.
Ko'r Bobik, og'ayni yo'q endi. Maras o'ldirib ketdi meni kuchugimni. Hozir tosh topishimiz kerak. Tosh topish uchun g'orga kirish kerak. Xo'p, ketdik g'orga. Bizga g'or kerak hozir. Mana zombilar. Mana zombi. Aha. Opa, brachka qoch, o'zimga javob bermayman lekin, qo'limga javob bermayman men, kimga javob bersam ham. Voy. Uni joningni rozi qilgin. Mani Bobikimni uryapsanmi sen? Bobik qoch. Bobik yur ketdik. Bobikdan ham ayrilib qolmasdan tezroq uyga borish kerak. Maras, meni Reximni o'ldirib qo'ydimi? Unisi Rex, bunisi Bobik, agar tanimaganlar uchun boshdan tanishtirmadim. Bu yoqqa. Bu Rex вообще teleport edi вообще. Bu ham akasidan tortgan meni. Aha. Ker ukam. Qanasan? Xo'p. Menga kerakli narsa bu tosh edi, ha. Rexga ovqat beraylik, Bobikka. Bobikni ovqatlantirish kerak birinchida. Hozir borib tosh topish kerak. Qani bu yoqqa kel, jan. To'g'ri kallangni. Ha, bo'ldimi? To'ydingmi? Bu yoqqa endi. Yur ukam. Voy. Yur ukam. Malades. Qani kel endi bu yoqqa kir. Küçük bachcha. Qanasan? Nima qilib yuribsan ko'chada? Olimga kelsan. Bu ham teleport ish degan joydan. Qani kechib yoq. Jiyan kir oldimga. Bobik ma. Bobik. Sen jonga tegding-da. Mana. Ke Bobik. Короче, o'tir sherda. Xullas akalar, toshdan keyin qolgan dastajlarni keyingi seriyada bajarib qolamiz. Agar bu rubrika sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va keyingi videolarda qaysi rubrikani ko'proq chiqarishimizni yozib qoldiring. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi qoling.